2026 yil 28 iyul Surxondaryo, Denov tumanidan Lux Living firmasi 220 talik Viamar texnikamizni xarid qilishdi. O'ziga mana главный mexanikni jo'natib yuborishdi. Akamlar hamma texnikani atrofini aylanib ko'rib, qabul qilib oldilar. Nasib qilsin, buyursin, aka, tilaklaringiz. Aytganingiz kelsin, haqiqatdan ham mana butun O'zbekiston xalqiga mana shu конкретно, ochiqcha, mana men keldim, ko'rdim, bu bir yashirin joyi yo'q, ochiqcha ko'rdik motorni, boshqa tomonlarini. Haqiqatdan yaxshi texnika. Mana Muhammadjon akani o'zidan qabul qilib oldim. Sog' bo'ling. Ko'rdim hamma tomonini. Muhammadjon aka, sizga rahmat. Mana shu 220 talik Viamar texnikasimiz xarid qildik. Qolganlarga ham nasib qilsin, nasib qilsa, Aka, inshaalloh. buyursin, hammanglarga Aka, sog' nasib qilsin, bo'ling. sog' bo'linglar, Sog' salomat bo'ling. bo'linglar.